YouTube kanalida bizni kuzatuvchi obunachilarimiz, mana eng kechki chopdonlarimiz, ana поводка jarayoni davom etyapti. Namanganda intensiv bog'da. Mana xudo xohlasa вид iga baho berasizlar. Opalarimizni mehnatlariga bittadan laykni bosamiz. Mana do'stlar. Mana 20 ming so'mni mana sidirmaga uzilyapti xudo xohlasa. Mana korzinkalarga terilyapti. Вид iga baho berasizlar. Shaptolga qiziqqan tanishlarga tez videoni jo'natamiz. Videoga laykni bosamiz. Xudo xohlasa yangilar ko'p kutib qoldilar. 88 957 27 27 93 971 27 27 nomga aloqaga chiqarasizlar. Xudo xohlasa xizmat qilib beramiz. Kim интенсивный bog' qilmoqchi bo'lsa, bog'lanaverasizlar. Интенсивный bog'da yuribmiz. Payvand tagganimda mana shaptollar uzilib yerga tushyapti. Shaptollar вид iga erta baho beringlar.